hurmatli fuqaro, siz istiqomat qiladigan tuman yoki shaharda aynan sizni qiynab kelayotgan yechim mablag' bilan bog'liq muammolar mavjudmi? Siz ushbu muammolarni hal etilishida aynan tegishli tuman yoki shahar byudjeti mablag'larini sizning tashabbusingiz asosida yo'naltirilishi mumkinligidan xabardormisiz? Endilikda siz tashabbusli byudjet jarayonida ishtirok etgan holda o'z takliflaringizni bildirishingiz yoki sizning ehtiyojlaringizni aks ettirgan boshqa takliflarga ovoz berishingiz mumkin. Buning uchun siz har yili 2 marotaba o'tkaziladigan tashabbusli byudjet jarayonida ishtirok etishingiz lozim. Onlayn ishtirok etish bevosita Moliya vazirligining ochiq byudjet axborot portali orqali amalga oshiriladi. Portalning veb manzili openbudget.uz'dan iborat bo'lib, ushbu portalga siz o'zingizning kompyuter, noutbuk, planshet yoki mobil telefon qurilmangiz orqali kirishingiz mumkin. Tashabbusli byudjet jarayonida ishtirok etish uchun siz avval portaldan ro'yxatdan o'tishingiz lozim. Bu esa anonim tarzda taklif qoldirish yoki ovoz berish holatlarini oldini olishida juda muhim. Ro'yxatdan o'tish jarayonida siz o'z ism-sharifingiz, tug'ilgan yilingiz, yashash hududingiz va shu kabi boshqa ma'lumotlarni kiritishingiz va eng asosiysi, o'zingiz ishlatadigan telefon raqamingizni ko'rsatishingiz lozim bo'ladi. Siz quyidagi yo'nalishlar bo'yicha takliflar qoldirishingiz mumkin. O'z hududingizdagi ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash, yoritish tizimi bilan bog'liq muammolarni bartaraf etish, yaroqsiz holatga kelgan ichki yo'llarni ta'mirlash yoki asfalt yotqizish, ijtimoiy soha obyektlarini ta'mirlash, jihozlash yoki moddiy texnik bazasini rivojlantirish, umum foydalanishdagi, ya'ni jamoatchilik ixtiyoridagi obyektlarni ta'mirlash yoki jihozlash kabi takliflarni bildirish imkoniyatiga egasiz. Taklif qoldirish jarayoni juda ham sodda bo'lib, siz o'z shaxsiy kabinetingiz orqali qo'shish tugmasini bosishingiz va ochilgan sahifaga o'z taklifingiz haqida ma'lumotlarni kiritishingiz lozim. Tabriklaymiz! Siz o'zingizning birinchi taklifingizni kiritdingiz. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, bildirilgan takliflarning amalga oshirishning umumiy qiymati 1 milliard so'mdan oshmasligi lozim. Bildirilgan takliflarga ovoz berish jarayoni o'tkaziladi va bunda siz mahalladoshlaringizdan o'zingiz bergan taklifga ovoz berishlarini so'rashingiz mumkin bo'ladi. Taklif qoldirish va ovoz berish jarayoni yakunlariga ko'ra har bir tuman yoki shaharda eng ko'p ovoz to'plagan takliflar g'olib deb topiladi. Hamda taklifni amalga oshirish uchun mablag' ajratish yuzasidan qaror qabul qilinadi va ishlar amalga oshirilishi boshlanadi. Tashabbus ko'rsating. Sizni qiynayotgan mavjud muammolarni hal etilishida o'zingizga o'zingiz yordam bering.